Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida ish vaqtida bazm uyushtirgan tibbiyot xodimlari javobgarlikka tortildi. Bu haqida viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, tarmoqlarda G'uzor tumanida tez tibbiy yordam xizmat xodimlari ish paytida tug'ilgan kun nishonlagani aks etgan video tarqalgandi. Mazkur holat mutasaddilar tomonidan o'rganilib, G'uzor tumani tez tibbiy yordam stansiyasi bo'limi mudiri, bosh hamshirasi va 2 nafar navbatchi hamshiraga nisbatan Mehnat kodeksining tegishli moddalariga asosan intizomiy jazo choralari qo'llaniladi deyiladi mas'ullar izohida. Yani bu kadar mı olur? Bu işimiz bulunmasın, sağlığımız yukarı yok.